Davom etamiz. Milliy media birlashmasiga a'zo ayollar media klubi xotin-qizlar tadbirkorligini rivojlantirish, ular uchun qulay shart-sharoitlar yaratish bo'yicha bir qator ishlarni amalga oshirmoqda. Ayollarning bandligini ta'minlash, uydan chiqmagan holda o'z tadbirkorliklarini yo'lga qo'yish uchun Green Leaf, ya'ni Yashil yaproq korporatsiyasi tashkil etilgan edi. Bugunga kelib korporatsiya orqali 5000 dan ziyod hamyurtlarimiz o'z biznesiga ega bo'lishdi. Kuni kecha mazkur tashkilotning yana bir yangi filiali ochildi. Greenleaf korporatsiyasi Shveysariya, Italiya, Germaniya, Fransiya, Yaponiya davlatlari kompaniyalari va ilmiy tadqiqot institutlari bilan xalqaro hamkorlikni yo'lga qo'ygan. Shuningdek, Janubiy Sharqiy Osiyo, Afrika, Sharqiy Yevropa mustaqil davlatlar hamdo'stligi mamlakatlarida o'z filiallariga ega. Greenleaf O'zbekiston kompaniyasi ham shular jumlasidan kundalik ehtiyojlar uchun barcha turdagi ekologik toza mahsulotlar savdosi bilan shug'ullanuvchi korporatsiya Toshkent shahridagi 20-filialini ochdi. Respublikamizda esa umumiy 300 dan ziyod do'konlar mavjud. Ko'rib turganingizdek, bizning Greenleaf kompaniyamiz hamyonbop narxlar va eko mahsulotlar bilan O'zbekiston aholisiga tez fursatlarda manzur bo'lmoqda. Mana shu 4 yil ichida birgina Toshkent shahrining o'zida 20-filialimiz bu. Kompaniya mahsulotlarini o'zi ishlab chiqaradi va o'zi yetkazib beradi. Bunda mahsulotlarning sifati ham kafolatlanadi. 4 yildan buyon mana shu yakka tartibdagi tadbirkorlik olib boraman va kichik do'konlardan hozirgi kunda mana ko'rganingizdek kattagina do'konga ega bo'ldik. Bu korporatsiyaga kelganimdan keyin bir qancha sayohatlarga borib keldim, oilaviy borib keldik, komandalar bilan borib keldik va shu bilan birgalikda moliyaviy erkinlikka chiqishga ham sababchi bo'ldik. Siz Greenleaf O'zbekiston korporatsiyasi xizmatlaridan nafaqat iste'molchi, balki yakka tartibdagi tadbirkor sifatida foydalanishingiz mumkin. 500 ga yaqin hamyurtlarimiz ana shu imkoniyatdan foydalanib o'z tadbirkorliklarini yo'lga qo'ygan. Shuningdek, korporatsiya o'z tarkibida faol ishlagan tadbirkorlarni chet el sayohatlari va qimmatbaho sovg'alar bilan rag'batlantiradi.